Muhammad polvon, aziz do'stlar. Bir yigit Mo'minobodi polvon Muhammad polvon, qani keyingisiga. Karim polvon. O'sti polvon Muhammad polvon, aziz do'stlar, Muhammad polvon. Foyda qildi-da. To'rtko'ldan, aziz do'stlar. To'rtko'ldan Azam akamizning Boris nomlari bilan, yangi otlari bilan Azam akamiz Boris bilan Karim polvon. Ana Yor Muhammad polvon, aziz do'stlar, Yor Muhammad polvon yengasi bileti 200 ming so'm. Karim polvon Tatarmi? Ha. O'stan ana G'ulom Hoji akamizning Tatar qani uchta tegadi, uchalasi ham kir mashina 200 dan. Bir O'stan G'ulom Hoji akamizning Tatar nomlari bilan Azam bobomiz otlari bilan Karim polvon, To'rtko'ldan Azam bobomizning yangi Boris nomlari bilan uchta tagani ham to'g'ri yerda tashlab. Ha, shaqda bachcha minib turibdi shu ot. Boris. Boris. Aziz do'stlar, quyi qishloqdan Sobitjon akamizni duo qilinglar, qani bir duo so'raydi, ko'p juda huzur bor, duo yelniki, duo bilan el ko'kargan, yomg'ir bilan yer ko'kargan, iloho amin, mana qul qishloqlik aziz Ona chopinglar polvonlar, harakat qilinglar polvonlar, harakat qilinglar polvonlar. Do'stlar, ertaga Toyloqda bo'ladigan ko'pkari noma'lum sabablarga ko'ra qoldirilgan, borib ovora bo'lib o'tirmaysizlar. Zoir, kelib ketasan, qani keldi yuqoriga qarab qani. Bek polvon, Beshgeldi polvoni, Bek polvon, aziz do'stlar. Teginadan Hoshim aka doktorni kobrasi bilan Bek polvon. Qani Sayriddin polvon. Sayriddin polvon, aziz do'stlar, bir kil mashina 200 ming so'mga Sayriddin polvon. Sayriddin takan urama, maylimi ikkinchi marta? Yengil bo'lsa nima so'raysan buni? Polvon mahkam bor. Kir mashina 200 ming so'm keldi yuqoriga Shahboz mahkam. Halol. Shahboz polvon, aziz do'stlar, Shahboz polvon omon bo'lsa Somiddin akamizning chempion nomlari bilan Somiddin doktorning bankirida Somiddin aka bankirning chempion nomlari bilan kir mashina 200 ming. Haydanglar polvonlar, chopaverasizlar. Uchta taka uchalasi. Bir ikkilam 200 ming so'mli polvoni. Hoji Murod polvon, Beshkepani polvoni Hoji Murod polvon, aziz do'stlar. Bekzod domlaning poytaxt nomlari bilan Bekzod domlaning poytaxt nomlari bilan qani uchtadagi uchalasi ham Mantiqasxon 200 dan. Bir Mantiqasxon 200 ming so'm kelyapti yuqoriga, halollaysan, qo'yib yuboring jilovni. Keldi yuqoriga. Halol. Ana Qurishda akamiz keldi Mantiqasxon 200 ming so'mga. Sarvar polvon, Beshkepani polvoni Sarvar polvon, aziz do'stlar. Mahmud aka raisning dron nomlari bilan Mahmud raisning droni bilan omon bo'lsin. Mahmud raisning Qani qani halollaysan, poklaysan polvon kelyapti yuqoriga qarab. Qani Aziz polvon mahkam bo'ldi, polvon Azizbek polvon halol. Yorqin polvonni shogirdlaridan Azizbek polvon omon bo'lsin, Azizbek polvon bir Mantiqasxon 200 ming so'mga. Rizqiddin Amerikaning Shokir Amerikaning Abrorxon Eshonbo mahkam bo'ling. Abrorxon Eshonbo mahkam bo'ling. Omon bo'lsin Abrorxon Eshonbo qani. Gaz bo'lon ikkitadagi tashlang, gaz bo'lon 200 ming so'mdan. Abrorxon Eshonbomiz omon bo'lsin. Mantiqasxon 200 ming so'mga ot. Beshog'ochdan Umid domlaning Oqqush nomzodlari bilan Beshog'och. Umid domlaning oqqushi bilan Abror polvon omon bo'lsin. Umid domlaning Oqqush nomzodlari bilan omon bo'lsin. Qani kelyapti yuqoriga qarab halollaysan, poklaysan qani. Yor Muhammad polvon. Yor Muhammad polvon aziz do'stlar maydon egalaridan Yor Muhammad polvon. G'oyibotadan Barat Xo'ja akamiz Aliyaskasi bilan Barat Xo'ja akamizning Aliyaska nomzodlari bilan omon bo'lsin. Yetmay qoldi. Ha, qarashi qancha narsa? Hayda Yormat! Voy! Ha, qara qayerda somonga keldingmi? Hayda! Yo'q, 4-5 metrda turibdi, yo'q iloji. Barat Xo'ja akamiz do'stlar bilan Aliyaskasi bilan qani chopinglar bolalar. Ey, somonga tushib tashlaganing yo'q-ku. Kim choptiryapti ip bilan? Hech kim ip bilan chopga yo'q. Olib chiqib keting tezlashtirib ichki ishlar xodimlari. Olib keting ichki ishlar xodimlari deysiz. Ana, aylantirib yuqorigacha bo'lsa takan olinglar, aylantirib yuqoriga. Marraga tushmagan narsaga nimaga o'kirasan? Soldingmi marraga? Solib qo'yib ayt. Beshkepadan Bekzod aka fermer do'stlar bilan Hoji Murod polvon. Poytaxt 3-5 bilan. Omon bo'lsin, qani. Gaz baloni 200 ming so'm. Bir gaz baloni 200 ming so'm. Qani, Murod Hoji akamiz Aliyaskasi bilan. Aylantirib yuqori yot yig'ilgan chopmaydir, chopmay. Chopma ot yig'ilgan. Turdim yerda chopingni aylantirib. Barat Hoji akamizning Aliyaskasi bilan Yor Muhammad polvon o'z do'stlar. Ana qaytarib endi bo'ladi shu yerdan, qaytar. Gaz baloni 200 ming so'mga halolli polvon. Bir gaz baloni 200 ming so'm keldi yuqoriga. Asadullo polvon omon bo'lsin. Hayroqlini polvon Asadullo polvon. Hayroqlini polvon Asadullo polvon omon bo'lsin ordinglar.